9'dan beri bugün birinci yıl turib atırman. Bizga Qozog'iston Respublikasi Mangistavskiy viloyati Binyu ovulidan tashrif buyurgandilar. 100% qulab qolgan odamni yotgan odamni turg'izib o'tir. Saqalimni qiranmayman, qasiq ustayanmayman, betol juvonmayman, tish juvonmayman. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar va qozog'istonlik hamyurtlarimiz, opalarimiz, ağalarimiz. Xo'p, bugun Hilol Med klinikasida xursandchilik Alloh qudrati bilan qozog'istonlik bir bemorimiz shifo topgandilar. Shularni sizlar bilan bo'lishmoqchi edim. Bemorimiz O'tib Bergenov Turlbek aka, 1960-yilda tug'ilganlar. Bizga Qozog'iston Respublikasi Mangistavskiy viloyati Binyu ovulidan tashrif buyurgandilar. Xo'p, bemorimizni dastlabki kelgandagi holatlarini, shikoyatlarini yuqoridagi videoda o'zlaringiz ko'rishlaringiz mumkin. Xo'p, bizga kelgandagi asosiy shikoyati ikkala qo'lda, ikkala oyoqda harakat cheklanishi, oyoqda harakat cheklanishi, ya'ni 1-2 balni tashkil qiladi. Qo'llarda esa bu 2-3 balni tashkil qiladi. Mana bemor o'zi samostoyatelni yura olmaydilar, turishga qiynaladilar, ovqatlanishga qiynaladi, biror narsani ushlashga, o'z-o'ziga xizmat ko'rsatishga qiynaladi. Shu shikoyat bilan bizga keldilar hozir. Lecheniyamizni boshladik. Xudo xolasa bu lecheniyamizni qanday kechayotganligini sizlarga ko'rsatib boramiz. Mana ko'tarilyapti. Yana ko'taring teparoq. Yotqanda ko'tarilyapti, yotqanda. Faqat qiyin, ha? Ha, ko'tarilib qiyin. Ayaqda sol, ayaqda mana bunday qaray, jan yo'q-ku. Buni jan bo'lib sezgan bilan qo'zg'almaydi. Xo'p, bemorimiz bizni klinikamizga 2022-yil sentyabr oyini oxirida murojaat qilib keldilar. Kelgan paytlarda bemorimiz to'liq yaqinlari yordamiga muhtoj edi, ya'ni aravachada kelgandilar. Bemorni kelgandagi asosiy shikoyatlari ikkala qo'lda va ikkala oyoqda keskin darajada harakat cheklanish bilan kelgandilar. Ya'ni bemor o'z-o'ziga xizmat qila olmasdi, ya'ni o'rnidan turishga qiynalardi, ovqatini yeyishga, o'zini soqolini olishga qiynalish, ya'ni nimaki o'z-o'ziga xizmat ko'rsatish kerak bo'lsa, birlamchi yordamlarni o'zi qila olmasdilar. Xo'p, bemorda kasalliklarining nomi bu Guillain-Barré kasalligi deb ataladi. Bu kasallikka bemorimiz 2022-yil iyul oyidan kasallanganlar, ya'ni bemorda to'satdan ikkala oyoqda keskin darajada harakat cheklanishi yuzaga kelgan va bir kecha kunduzda ushbu jarayon qo'llarga ham o'tgan va ikkala qo'l va ikkala oyoqda keskin darajada harakat cheklanish, ya'ni bemor to'liq holatda yotib qolganlar va ushbu shikoyat bilan yashash joyidagi klinik shifoxonalarga murojaat qilishgan, bemorga kerakli yordamni ko'rsatishgan. Bemorimizni iyul oyida Shimkent shahridagi klinik shifoxonalarga olib borishgan, u yerda mutaxassis nevropatologlar ko'rgan va Guillain-Barré kasalligi tashxisini qo'yishgan, bu yerda davolangan. Shundan keyin bemor yana vaqt oralig'ini o'tkazib Aktau shahrida 2 marta ketma-ket lecheniya olganlar, lekin bemordagi oyoqlardagi va qo'llardagi harakat cheklanishlari saqlanib qolgan va bizga sentyabr oyini oxirida murojaat qilib keldilar. Ya'ni o'sha yuqorida aytganimdek, qo'l oyoqlarda harakat cheklanishlari bilan mana endi hozir bemorimizda qo'l oyoqlarda harakatlarimiz tiklandi. Bu o'zgarishlarni, kelgandagi shikoyatlarni bemorni o'zidan so'rab bilib olamiz. Assalomu alaykum. Turlbek aka, kasalligingiz haqida o'zingiz aytib bersangiz, qachon boshlangandi, nima shikoyatlar bilan kelgandingiz va nima o'zgarishlar bo'ldi, bemalol aytsangiz bo'ladi. Ay, rahmat. Assalomu alaykum, qaja qaylar. Men O'tib Bergenov Turlbek deytin shalim. Mangistov ovdani, Binyu ovdanining shalimin. Tashkent qalasidan so'ylab turman, Balinchadan. Qilon Med Center deytin yerda. Mana o'tirgan yigit qasimdagi Sovetjon deytin vrachim. Men biltir iyul ayında avurganmın, ayaq qolum jasamay qalgan. Sonan Chimkentten keldim, Aqtaudan keldim avgust sentyabr. Sonan oktyabr ayında o'sha yerga keldim. Sovetjon Binyuga borib qaradi, o'zi shu yerda Binyudan shu yerda kezdesib sentyabr oyida bir marta lecheniya oldingiz. Oktyabr oyida, sentyabr oyida. Sosin shu yerdan Tashkentga keldigisini o'sha yerga kelib 14 kun emdelib, sonan natijasini aytayin, men bilganda burun men avurganda saqalimni qira olmayman, qasiq ustay olmayman, betol juva olmayman, tish juva olmayman, yotib sattamni yolganda turib o'tirib o'tira olmayman, bulay-bulay avdarla olmayman. Soning bärini tik jatir edim qaqshib. Oyog'ingiz, ayaqni tik jinalmaydi deb.
Sonra o şirge var, o şirgin bildiğinde ki nayabirden başlayıp sosun şeyler bilip kası ustadım, sakalımda vardım, tisimde yuldum aytuğur. Sonra dereceye yettim sonra nayabirde sosun, yani sonra nayabirden başlayıp kötürle başladım, sonra nayabir, dekabir, yani var, sonra pebralda tağı geldim, odan gelgenden ki tağı jaksı ola başladım. Sosun avluğa varanda şeyler bilip bir rezultat var oyun, şeyler bilip kötürlüm, kötürlüm, kese gelgende, kene boyumda tıktığımı turanmaydı, mücirge turdum, ucu müne 12-11 günden kiyin turgizib yurgizib otur. Mana fevral oyida bir davolandingiz, keyin bizaga yana iyul oyida murojaat qildingiz. 3-marta. 3-marta kelib o'tirib, 3-marta kelganda mana qadar o'kkan yurgizib otur. Endi arqaray tag'ida yindilib berim. Biroq turgizdi. Biltir 100% qulab qolgan odamni, yotgan odamni turgizib otur. Men endi sonda o'tirib aytib o'tgan yo'qman, shinim bo'lsa qazaq el. Al endi. Mana mana o'zining mamandığının nesi yetilgen maman eken davası tüsüp əvəl aldadan sosun o sovetcandan bolıb atır, başqa da medsestlərə, başqa paraşlarına da sağ olsun, bəri de yemin jasab atır, uqutlara ötə küşte, jaqsı, baldarğa rahmet sağ olsun. Avalan bor şifo Allah'dan, Turlbek aka, biz bir sababçı, bemordagi hozir xursandchilik holatini, yani o'zgarishlarni bitta-bitta ko'rib chiqamiz, mən imkon qadar ko'rsatib berishga harakat qilaman. Xo'p, hurmatli yurtdoshlar va Qozog'istonlik hamyurtlarimiz, xo'p, bemorimizni klinik nevrostatus holatini sizlarga ko'rsatib berishga harakat qilaman. Ya'ni bemorni kelgandagi holat bilan mana hozir davolangandagi holati, bu asosan qo'llardagi va oyoqlardagi harakatlar hajmi va kuchi baholanadi. Xo'p, Turlbek aka, xo'p, qo'llaringizni tepaga ko'taring. Yonga, pastga tushiring. Qo'lni oldinga, yuqoriga ko'taring. Qiyinchilik yo'qmi? Yo'q, yo'q. Bemalol qilyapsiz, ha? Xo'p, siz bundoq qiling, qo'lingizni qarshilik qilasiz. Yaxshi, 5 ball, 5 ball. Qo'lni oldinga cho'zing. Qarshilik qiling, 5 ball, 5 ball. Qo'llarda kuchlar 5 ballga chiqqan, ya'ni kelgan paytlarda bu ko'rsatkichlar yuqori sohasida 2 ballni, pastki sohasida esa 1 ballni tashkil qilardi. Hozir ancha yaxshi. Ana endi yoting. Xo'p, oyoqlar buking. Tortning o'zingizga. Juda yaxshi. Tortning o'zingizga. Juda yaxshi. Oyoq cho'zing. Aha. Bitta o'rningizdan turing-chi. Juda yaxshi. Aha. Yoting yana bitta. Oyoqlarni erkin harakatlantiring. Bemalol harakatlanyapti. Bo'ldi. O'tirib olsangiz bo'ladi. Yaxshi. Xo'p. Bemorimizda ko'rib turganlaringizda qo'l oyoqlarda harakat tiklangan. Lekin hali ham ozgina kasalliklardan asoratlar bor, ya'ni mushaklarda ozgina ozish bor. Bularda endi reabilitatsiya bosqichiga o'tadi. Ushbu reabilitatsiyani o'zlari uyda, men yana ko'rsatib beraman, ularni qilib yuranglar. Xudo xolasa yana bundan ham yaxshi bo'ladilar. Bugun Allohga shukr bemorimiz o'rnidan turdilar. Aravachaga, ya'ni o'sha xadinokka tayangan holatda yurishni boshladilar. Xudo xolasa keyingi lecheniyalarida bu xadinokni ham tashlab erkin holatda yurishlariga harakat qilamiz. Xudo xolasa hozir sizlarga bemorimizni xadinokda yurayotgan holatlarini ko'rsatib beramiz. Bemorimiz xadinokda mustaqil yurishga o'tdilar. U maqasib shig'ilib atsam qaytar edi. Sürünüp. 9 aydan beri bugün beni birinci rüt durup atırım abi. 9 aydan beri beni. 3 rüt gidip emdeldim. Bugün turguzdu, yürüdüm. Bana kadın okun yürülmeyi çıkardım diye ödemedim, yürüp ettim. Şimdi olsun arkayı damata beri öyle geldi. 6 aydan geyim bunu da taslatan bizde var dedim, baldak mı yürüyorsun diye. Onu taslata dedim, o Sevitcan'a evvel Allah olsun Sevitcan onu taslatat. O Sevitcan'a senin mi?